Assalomu alaykum aziz hurmatli obunachilar, aziz Gallan skuter ishqibozlar, aziz yurtdoshlar, aka-ukalar. Sizlar bilan bugun mana bunday to'rg'ildirak Laboni yana sizlarga obzorini qilib o'tamiz, akalar. Xudo xolasa chempion bo'lib sotilmoqda. Elektronli Labomiz juda ham ko'pchilikka yoqmoqda. Videodan oldin birinchi o'rinda eslatib o'tamiz, bizda kreditga, bo'lib to'lashga, halol narsa savdoga yo'q. Narxlar arzonlashtirilgan narx pulga sotiladi va manzilimizni aytib o'tamiz videoning boshidan. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Dang'ara tumanida joylashgan. Dang'ara tumanining Kalg'uz shahrida bazamiz. Bazadan to'g'ridan to'g'ri video olib borilmoqda va mahsulotlar ham shu yerdan sotiladi azizlar. Keyin yana bir narsa, akalar, aziz obunachilarimiz, kimda qanday takliflar biz uchun yaxshi plus, biz uchun va o'zimiz ko'ra olmagan minus tomonlarimizni albatta o'z fikringizni telefon qilib aytsangiz ham bo'ladi yoki kommentariyada aytib o'tasiz. Albatta hammasini biz inobatga olamiz. Albatta keyingi masala podpiska bo'lib like bosib qo'ying, biz uchun juda ham muhim. Qani ketdik, bo'lmasa mana ham elektron laboni qisqacha obzorini tanishib o'tamiz va sotilgan manzilni aytib o'tamiz. Xudo xolasa elektron labomiz 66 kilometrni 6 tasi bilan jihozlangan va 2 mili motor miya. Ramalari juda ham baquvvat qilib ishlangan. Albatta to'ro balon ham tormoz bilan jihozlangan. Salonlar juda ham ajoyib rangda va chotki dizaynda ishlangan. Tablolar multimedia, tablosida video, foto, albom, qo'shiq hamma narsa foydalanib bo'ladigan ajoyib tablo bilan jihozlangan va mashina rolli, mexanika juda ham yengil. Labo Damazlardan roli anchagina yengil qilib ishlangan. Bokovoylar, tepa projektor, avarenka, faralar juda ham ajoyib qilib ishlangan. Rangi oppoqqina va juda ham sifatiga 5 baho qilib, iloji boricha qo'ldangacha yaxshilab sifatni ishlaganmiz. Xullas kalam, bu elektronli labomiz Navoiy viloyatiga sotildi, akalar. Bugun jumadan keyin olib ketib, xudo xolasa shanba kuni ertalabga yetkazib olib boradi Navoiylik akamizga. Akamiz mana shu YouTube ijtimoiy tarmoqdan bizga klient bo'ldi va oqidan zakaz qilindi. Bir hafta ichida zakasni chiroyli qilib tayyorlab, mana jo'natmoqdamiz. Akamizga qulluq bo'lsin, yaxshi kunlarga mensin nasib qilsin. Kimga mana shunday labo, elektron labo va bundan tashqari 3 g'ildirak, 2 g'ildirak skuterlar kerak bo'lsa, pastdan nomerga telefon qilinglar. Albatta qo'ldan kelganicha chiroyli qilib yetkazib olib boramiz. Narxini aytib o'tamiz, hammaga narx qiziq. $2200 narxi. Vodiy bo'ylab yetkazish bepul, albatta vodiydan tashqariga kelishilgan holatda bo'ladi dastavkalarimiz. Telefon qilaverasizlar, hammalarni kutib qolamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.